güzellerim. Sizden hayırlı olsun, bereketli olsun. Bugünkü başımız nasıl boşlamada kınalıkta kullanımda başımızlarımı sizlerge paylaştırıp baraman, tomosha qilinglar, ko'ringlar, baho beringlar, o'zinglarni reaksiyalar qoldiringlar, asarlarim. Assalomualaikum, xayrli kun go'zallarim. Yana bir bor mani go'zal opalarim, milliy raqs guruhim, birli guruhim. Mana mashg'ulot jarayoni. شبعانين وعنينا مليانة، مش محتاجين من حد حاجة، واللي في جيبنا لو كان لينا كان زماننا ملوك بأمان. ضيعنا ياما كتير فلوس، لا تاكلها نار ولا حتى سوس، لا القرش عنا في يوم ما أمنا ولا خلانا عالناس ندوس. احنا ملوك النزاهة واسألوا
xayrli kun, go'zallarim, asallarim. Bugungi kuninglar xayrli, barakatli bo'lsin. Men mana birdagi mashg'ulotlarimni albatta boshlab oldim. Kun davomida sizlarga mashg'ulotlarimdan parchalar qo'yib boraman, go'zallarim. Bugungi 5lik guruhimda mana To'lavoy milliy raqs guruhidagi qizlarim mana o'zligisi raqsni ijro qilishyapti, asallarim, iqtidorli, talantli qizlarim. Assalomu alaykum. Xayrli kun, go'zallarim, asallarim. Mana bugungi birinchi birlik guruhim hozir ko'pchilik hozir ekzamen, imtihon topshirishyapti mana asal opalarim. Bugungi mashg'ulotimizda sizlar bilan ko'rishguncha jonlarim. Asallarim, go'zallarim, xayrli kech hammaga. Mana bugungi 5lik boshlang'ich milliy raqs guruhimiz zot topshiryapti menga. Mana ko'ringlar o'zinglar. Qolgan videolarni sizga joylashtirib boraman. Baho beringlar, o'zinglarni reaksiyalarni qoldiring. Xayrli kech asallarim, go'zallarim. Men bugun dolzarb mavzu bilan chiqyapman sizlarga. Men asosan ayollar, qizlar bilan ishlaganim uchun shuni sizlarga murojaat qilmoqchiman. Opajonlarim, shu umuman ayollarimizga murojaat qilyapman. O'smir yoshidagi qizlarimizga, gormonal o'zgarish bo'lib turgan qizlarimizga e'tiborli bo'lamiz, chunki ozgina hidlanishlari mumkin. Ko'cha tuyda yurishganda, avtobusga chiqishganda, yo'nalishga kelishganda hidlanishlari mumkin. Bu yon atrofdagilarga juda ham xunuk tuyuladi, juda ham.
O'shaning uchun bu gormonal o'zgarish bo'lsa, bunda yuvingan bilan foydasi yo'q. Terlasak ham o'sha hidlanadi. O'shaning uchun men Timurova pastani sizlarga tavsiya qilmoqchiman. Bu Timurovani men nima desam mumkin, reklama qilmayapman, ochiq reklama emas bu. O'zimda ham farzandlar bor, shu bir vaqtlar juda mana shu muammo ustida ishlaganman. O'shaning uchun men tavsiya qilyapman, qiynalishmasin. Men shu Timurova pastasidan olib, toza tanaga, toza badanga 3-4 marta sursa, juda ham effekt katta. Faqat pastasini, gel emas, bu gellari ham bor. Eng o'sha pastasini olib, toza tanaga sursanglar, terlaganda oldini oladi, hidlanishni oldini oladi. O'zi arzon, qimmat emas. Shundan foydalaninglar. Sonlarim, go'zallarim chiroyli bo'lib, hidli bo'lib, xush kayfiyat berib yuraylik. Assalomu alaykum. Alaykum go'zallarim, assalomu. Men har doimgidek zalda mashg'ulotimdaman. Har doimgidek men 7-lik mashg'ulotimda dars o'taman, raqs o'taman. Hozir shogirdim o'rgatmanga yordamlashmoqda. Assalomu go'zallarim. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Go'zallarim, mana mashg'ulotdan keyin raqslarimni syomka qildirdim. Endi uyga qaytsak bo'ladi. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Xayrli tun, yaxshi dam olinglar. 2 3 4 5 6 7 Satya o'tirolmaydi. Yarda. Yo'q, siz o'tira olasiz. Oyog'ingizni oching. Aha, davay. Bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli tatishchilarim, asalarim, go'zallarim. Kuninglar xayrli, barokatli o'tsin. Mani bugungi milliy raqs boshlang'ich guruhlarida dars boshlandi. O'tiryapti. Mana hozir shu jarayondan sizlar ozgina lavha ko'rishinglar mumkin. Bular hammasi yangi kelgan opalarimiz, singillarimiz. Jonlarim, asalarim, go'zallarim.